Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Mana sizlarga tandirda pishgan dumbani ham qo'shdik mana. Kimda agar xohish bo'lsa, kelib bemalol zakaz qilsalaringiz bo'ladi. Rosa ajoyib. Ha. Mana bu голень larimiz. Mana bu бедро larimiz. Mana bu tovuqlarimiz, mana qarang. Sekin kelamizda, mana qayerda desa, Surxon tandir go'sht markazida. Mana buni ichida mana go'sht ham pishib turibdi, qip qizil bo'lib, qo'zichoni go'shti yumshoq. Hili-hili bo'lib pishib turibdi, akalar. Ha, sizlarni kutamiz. Bizning manzilimizni bilmaydiganlar uchun, bizning manzil Qo'yliq, birinchi daha, Matonat metrosining ro'parasida. Surxon tandir go'sht markazi. Sizlarga sog'lik va salomatlik tilaymiz.